Audio kitap. Oybek Navoiy. 17. bab. MTRK audio kitoblar. Injil bo'yida avvalgi suron qaynoq harakat tingan. Madrasa, xonaqoh, shifoxona, hammom va boshqa katta binolar azamat peshtoqlari, gumbazlari bilan samoga tikkaygan. Endi yuzlarcha naqqoshlar, sangtaroshlar, duradgorlar va boshqa san'at, hunar ustodlari binolarning tashqi, ichki bezaklari ustida diqqat va hafsala bilan ishlab, o'z ijodlarining hali dunyoga bilinmagan sirlarini ochmoqda edilar. Yuzlarcha gulchilik mutaxassislari, dongdor bog'bonlar har bir binoning atrofini tabiatning nafis san'ati, go'zal bog'chalar, xiyobonlar, gulzorlar bilan qurshamoq uchun shoirning nozik zavqi va boy xayoli chizib bergan rejalarni mukammal bajarish niyatida shoshmasdan joy hozirlamoqdalar. Arslonqul endi hamma binolarni o'zining besh barmog'iday yaxshi bilar, har birining ma'no va ahamiyatini xuddi umumiy rejani Navoiy bilan birga tuzib chiqqanday tushunar edi. Odamlar undan "Nima ish bilan mashg'ulsiz?" deb so'rasalar, aksar vaqt "Gunohga botgan Hirotda bir uch moh quryapmiz" degan javobni qaytarishni sevardi. U bir oydan buyon xonaqohning ichki xonalarini bezayotgan naqqoshlar bilan ishlar edi. Ustalarga mustahkam xavozalar qurib berar, kerakli buyumlarni tayyorlab berib turardi. Musofirlarning qo'nishi, olimlar va shoirlarning tinch yashab ishlashi uchun mo'ljallangan bu binoga Arslonqul ko'proq mehr qo'ygan. Bitgan uylarni har vaqt uzoq tomosha qilar, zavqlanar, devorlarda rangin gullar orasiga benihoyat ustalik bilan yozilgan bitiklarni o'qittirib, ma'nosiga yetishga va yodlab olishga tirishardi. Bu yerdagi naqqoshlarning tepasida mashhur Mirak naqqosh turardi. Devorlarda bo'yoqlardan ajoyib, sehrli manzaralar yaratuvchi bu ustodni Arslonqul hammadan ortiq sevar, hurmat qilardi. Ammo Mirak naqqoshning tabiati g'alati, ba'zan ishga butunlay kelmas, ba'zan ish eng qizigan paytda bir zumda ko'zdan g'oyib bo'lar, qaylargadir tentirab ketar. Shunday vaqtlarda Arslonqul rosa xunob bo'lib, qudratli qo'llarini paxsa qilib so'zlardi. Mana bu dast panjada Mirakning hunari bo'lsa edi, bu yerlarga uning qadamini bostirmas edim. Panshanba kuni hamma naqqoshlar ishni bar vaqt yig'ishtirdilar. Bir uyning bezaklarini chala qoldirganlari uchun Arslonqul ichidan norozi bo'ldi. Lablunjini osiltirib, jomakorni asta qoqdi. Tozaladi da uyga jo'nadi. Sodda yigit bir vaqtlar o'z sevgilisini qidirib Hirotga kelgach, begona muhitda bir yil qadar nafasi ichida sargardon kezgan, so'ng noumid bo'lib qishloqqa qaytgan edi. Ammo o'zi tug'ilib o'sgan, har burchagi bir chog'lar unga shirin tuyulgan qishloq endi zindondan og'ir, bo'g'uvchi ko'rindi. Eski xo'jasi qo'lida bir yil qadar ishlagach, ishq uni yana shaharga sudradi. Shaharda befarzand kampir xolasi va keksa pochchasidan mehribonchilik ko'rdi. Bir zamonlar kulolchilikda hunari bilan ot chiqargan 70 yashar pochchasi ko'pdan ish kuchini yig'ishtirgan. Undan 10 yosh kichik bo'lgan xolasi chevar jomadoz edi. Arslonqul mustahkam bir chorxari uy va uning qatorida bir ayvonli tekis toza hovliga kirdi. Chol ayvonning burchagida chuqur sukutda boshini ikki oriq yelkasi ichiga olib tasbih o'girar, kampir yengini shimarib kechki ovqat uchun xamirdan zuvala kesish bilan band edi. Yigit ayvon chetiga o'tirdi. Bu hovliga yopishgan qo'shninikidan ancha charxlarning quloqni yirtadigan g'uv-g'uvi, yoqimsiz tovush eshitilardi. Arslonqul
jerkinib dedi. Bu bo'zchivachchalardan qayoqqa qochib qutilamiz? Chirog'im, tirikchilik qilmasinlarmi? Nima? Endi eshitdingmi? Oq sochlari silliq taralgan, yoshiga qaraganda hali yuzi toza bo'lgan kampir gapirib qo'ydi. MTRK audio kitoblar. Har biri o'z kulbasida yigirsin. Yig'ilib yigirganda zerikishmaydi. Bir-biriga qiziqib devdek ishlashadi. Kampir Arslonqulni o'qlog'ining uchi bilan turtib dedi. Menga qara, shumtaka. Yigit qayrilib uning kichkina, siyrak, sertashvish ko'zlariga tikildi. Sen bir bahona bilan ularning yoniga chiq, yo devordan qara, chaqqon qo'llari bilan xamirni uzib, labidagi tabassum bilan davom etdi kampir. Bugun ikkita yangi qiz bor. Oy uzilib yerga tushgan, ana qosh u ana ko'z. Har qanday bekzodaga arziydigan qizlar. Bu ta'rifning menga hojati yo'q. Teskari burildi yigit. Sen tanlasang bas, ertagayoq sovchilikka boraman. Ming marta dedim-ku, toq o'taman deb. Behuda xayol bilan o'zingni aldama. O'sha biyobon qiziga muncha ko'ngil qo'ygan ekan sen. Tur o'rningdan, qat'iy buyurdi kampir. Arsonqul og'ir cho'kib jim o'tira berdi. Kampir qistay vergach g'amgin dedi. Kishi bir marta sevadi. Loqal ko'z uchi bilan bir qara. Agar yigit bo'lsang, yuragingda gardday cho'g' bo'lsa, u vaqtda oyog'imga yiqilar sen, unashtir deb yalinar sen. Arslonqul jahl bilan o'rnidan turdi. Azamat gavdasini egib, g'amgin yurib bordi. Ikki faqir hovlini ayirgan, tepasi nuragan past devorga suyaldi. Qo'shnining qarshidagi katta eski ayvonida bu xonadonning bijildoq bekasi va uning ikkita do'ndiqqina qizi, yana shu atrofdagi qo'ni-qo'shnilarning 4-5ta popukday qizlari orasida Arslonqul xolasi ta'riflagan go'zallarni qidirdi. Bo'z ko'ylakli, olacha nimchalik qizlar katta ayvonni to'ldirib, tinimsiz charx yigirishar, qo'lni ishdan olmasdan chag'ir-chug'ir so'zlashar, kulishar edi. Har qizning oldida savat-savat paxta, ish o'ralgan semiz duglar qalashib yotibdi. Begona go'zallardan biri yaqqol ko'rindi. Uning oppoq to'lagina yuzi, kulib turgan aqiq lablari, chakkalariga jingalaklanib tushgan timqora sochlari, ip yigirgan sari mayin mavjlangan to'lg'in ko'kragi chindan jozibador edi. Ustun orqasida o'tirgan ikkinchi go'zalni Arslonqul ko'ra olmadi. Chol hovliga tushib tahorat qildi. Namozdigar uchun ko'chaga chiqa turib, Arslonqulga quyuq qoshlari orasidan qaradi. Ko'rkam oq soqolini silkitib, boshini tebratdi. Yuzidagi jiddiy, chuqur burushuqlarni tabassum to'ldirdi. Buni payqagan Arslonqul ko'zlarini ayyorcha qisib, imlab chaqirdi. "Pochcha, qani, gulzorga marhamat qiling." Chol hassasini do'qillatib, Arslonqulning yoniga keldi. "Umrning kuzidamiz, chiroq. Qalay? O'zing gullardan birini tanladingmi?" Dakkam-dukkam tishlarini ochib kulib so'radi chol. Arslonqul birdan ichidan xo'rsindi. Qo'llarini umidsiz silkidi. "Xolang sho'rlikni ranjitasen. U boyaqish umrida bir marta to'y tomosha ko'rmoqchida. Yuragimda motam bor, qariya. Chakki qilasen. Befoyda." Ovozini pasaytirib davom etdi chol. "Men yoshlik chog'imda bunday ishlarda bamisol lochin edim, chiroq. Boshqalar gul tepasida bulbul bo'lib xonish qilsalar, men uzardim, qochardim. Yana qanday zamon degil, taxtda Shohruh Mirzo o'tirar edi. G'oyat shariatparvar, g'oyat taqvodor podshoh edi. Hozirchi, Husayn Bayqaro darvozani katta ochib qo'yibdi-ku." Arslonqul indamadi. Chol, "Yigit ko'ngli podshoh. Zo'rlamayman, bo'tam," dedi-da uzoqlashdi. Birin sirin charxlarning ovozi o'chdi. Qizlar maktabdan ozod bo'lib, ko'chaga otilgan bolalardek chuvvos bilan o'rinlaridan turdilar. Iplarini, duglarini xaltachalarga shosha-pisha joylab hovliga tushdilar. Birgala sho'x, shod, yetilgan qizlar,
qaysilari saqich chaynaydi, qaysi birlari chang chaladi. Arslonqul ularni qisiltirmaslik uchun orqaga chekildi. Shu topda qizlarning gurullagan ashulasi havoni yangratib, shodlantirib yubordi. Oh, kim vola men, ul sarvi xiromondin judo. Ko'zlarim giryondir ul gulbargi xandondin judo. Benavodir jondag'i ul xuri rizvondin judo. Ninavo soz aylagay bulbul gulistondin judo. Aylamas to'ti takallum shakkaristondin judo. Vahki bag'rim to'kti ko'zlar yo'lidan pargola ko'p, ko'z ham ul gul hajridin yog'dirdi gul kunjola ko'p. Zaf yetib men qonliq ashkim, baski to'kti lola ko'p, dema hijronimda chekmay sen fig'onu nola ko'p. Jismaylar mu fig'on, bo'lg'on nafas jondin judo. Qilg'ali mahrum jomi vaslidin jonon meni, talxi kom yetmish tiriklik bodasidan jon meni. Har zamoni o'ltirur g'am zahridin hijron meni, hajr ulumdin talx yetmish mundin so'ng ey davron meni, aylagil jondin judo, qilguncha jonondin judo. Bag'rima ey xor hijron, har zamon sonchilmag'il, ey ko'ngil yuz javr etsa ko'zga g'ayrin ilmag'il. Ming balo yuzlansa ey jon, yordin ayrilmag'il. Bo'lsa yuz ming jonim ol ey hajr, lek qilmag'il yorni mendin judo, yoxud meni ondin judo. Kampir dasturxon yozdi. MTRK audio kitoblar. Guldor sopol tovoqlarda umoch keltirdi ham o'tirmasdan oq so'radi. Qalay, deganim to'g'ri ekanmi? Oy mama, oy kulcha qizlar, a? Parizod desangiz ham ishonaman. Xomush javob berdi yigit. Tilingdan aylanay. Bu qizlarni qo'ldan chiqarish boshga qo'ngan baxt qushini uchirish bilan barobar. Bu nonko'rlik bo'ladi. Qay biriga ko'ning ko'proq moyil bo'ldi? Tuxumday oppoqqina, silliqqinasigami yoki bug'doy rang nozik niholigami? To'g'risini aytsam, o'zim ham ikkilanib qoldim. Ko'nglim dam unga, dam bunga og'adi. O'zing tanla. Arslonqul qoshiqni qo'yib xolaning og'ziga xomush tikilib qoldi. Ha? Nega bo'zrayapsan? Gapir, ko'nglim tinchisin, so'zlashga undadi kampir. Xolajon, har bir ishda sabr bardosh kerak. Xafa qilmaslik uchun yumshoq javob berdi Arslonqul. O'ylashaylik. Ertangdan ularni birov ilib qochmas. Ah, o'g'lonim, olamning sabr bardoshini senga yig'ib bergan ekan, o'pkalagan kampir bundan so'ng churq etib og'iz ochmadi. Ertalab Arslonqul yangi etigini, bundan 2 oy burun Navoiy binokor ustalarini, mardikorlarni chorlab ziyofat qilganida boshqa bir ko'p kishilar qatorida kiydirgan yo'l-yo'l shohi to'nini birinchi marta kiydi da ko'chaga chiqdi. Ba'zi og'aynilarni qidirmoqchi bo'ldi, lekin yana aynadi. Ular albatta sharobxonaga sudraydilar. Limui mavzeidan boshlangan uzun, katta, safobaxsh Hirot xiyoboni bo'ylab qurilgan, bitgan, chala ko'shklar, ikki qabatli lekin yengil kichik imoratlar, meva bog'chalarini tomosha qilib, yo'llarda uchishgan oltin barg gilamlari ustida asta kesdi. Keyin Shohruh madrasasiga jo'nadi. Sulton Murodni 2 haftadan buyon ko'rmagan edi. Har vaqtdagi nim qorong'uligi bulutli kunda yana quyuqlashgan hujrada kitoblar orasida Sulton Murodni bemordek cho'zilib yotgan holda ko'rdi. Bahayr, ne bo'ldi taqsir? Tiz cho'kib hayajon bilan so'radi Arslonqul. Sulton Murodning ko'zlari ich-ichiga botgan, rangi dardli oqargan edi. U boshini ko'tarib, tirsagini yostiqqa tirab o'tirdi. 2-3 kundan buyon xasta ekanini, bu kun harorati pasayib, ruhi yengillashganini so'zladi. Tabib keltiraymi? Samimiy achinib so'radi Arslonqul. Yo'q, qaratdim. Durust men.
sizga juda intizor edim, deb javob berdi Sulton Murod. Kecha oqshomga yaqin bir boladan yo'qlatdim. Bordimi? Yo'q, taqsir. Kecha aksiga uyga barvaqt jo'nagan edim, javob berdi Arslonqul. Ne yumushingiz bo'lsa ayting, bajarur men. O'zini aybdor sezgan kishining tovushi va vaziyati bilan, dedi u. Sulton Murodning o'chiq yuziga dardli tabassum yugurdi. Sizning yoringiz to'g'risida g'oyat to'g'ri ma'lumot oldim. Boshini rost ko'tarib gapirdi Sulton Murod. U Xadicha begimning xos kanizaklaridan ekan. Podshohga ro'baro' kelmaganimish. Arslonqulning ko'zlarida dard alangalanib ketdi. Taqsirim, qaysi muborak og'izdan bu so'zlarni eshitdingiz? Tutirak lablar bilan so'radi Arslonqul. Ikki dunyoda qo'lingiz bo'lay, taqsirim. Ayting, to'g'rimi? Qanday qilib jahonni ko'zlarimga shu zumda yorug'ladingiz, taqsir? Bu qanday gap? Sulton Murod tabiiy o'z sevgisini ustalik bilan yashirdi. Bir vaqtlar uning mojarosini bir ertak singari Zayniddinga aytib bergach, do'sti qiziqib, surishtirib, shunday xabar keltirganini bayon qildi. Do'stingiz saroyda xizmat qilurmi? So'radi Arslonqul. Yo'q, javob berdi Sulton Murod. Lekin istasa har qanday sirni kovlab topadigan odam, ishonavering. Xo'p. Saroy, haram biz bechoralar uchun ko'h qofdek yiroq-ku. Nima qilish kerak? Ilojsizlik dardi bilan bo'shashib, dedi Arslonqul. To'g'ri. Yo'lingizda Saddi Iskandar bor. Boshi bilan tasdiqladi Sulton Murod. Lekin shu vaqtgacha yo'lingiz simsiyoh tun edi. Endi uzoqda umid shami yondi. Inshaalloh g'ayratingiz samarasiz qolmas. Ishni dastavval nimadan boshlashni o'yladim. Siz dilnavoz yoringiz bilan munosabat bog'lab, unga o'z dardlaringizning, sog'inchingizning kuchini bildirishingiz ham qizning yurak orzularini bilishingiz kerak. Qarshi emasmisiz? Ayni haqiqat, dildor ko'nglining tozaligi, asilligi xususida zarra gumonim yo'q. Ammo orada ko'p yillar o'tdi. Yana kim biladi, qanday xayollari bor, dedi-da yerga qaradi Arslonqul. Do'stim bilan kengashdim. Qanday yo'l bilan munosabat bog'lamoqqa ham bir chora topdik. MTRK audio kitoblar. Arslonqul sergaklanib ko'zlarini olimga tikdi. Sulton Murod folchi kampir haqida gapirdi. Uni qanday qilib qo'lga olish to'g'risida uqtirdi-da, nihoyat dedi. U makkora kampir tabiiy insonlikdan mahrum ochko'z bir maxluqdir. Ishonamanki, ancha dinor talab qilur. Agar tangangiz bo'lmasa, tortinmasdan aytavering. Bir iloj qilib topurmiz. Ish oqchaga bog'liq bo'lsa, o'zimni garov qo'ysam ham topurman. Bu to'g'rida hech tashvishlanmang. Arslonqul hozirdan boshlab folchi kampirning iziga tushmoqqa shoshib qo'zg'alarkan, Sulton Murod juda ehtiyot bilan ish ko'rishni ta'kidladi. Qiya ochiq darichada Arslonqulning madrasa sahnada uchib ketayotgan azamat gavdasini ko'rdi-da, birdan chuqur uh tortdi. Shu sodda yigitning yuragini zaharlagan qahrli, mudhish hayotni qarg'adi. Ko'ksida ishqning muqaddas, toza alangasini yillardan buyon saqlab kelgan bu olijanob faqir yigitga baxt tiladi. Lekin shu onda u o'z ko'ksida eski dardning kuchli chayqalganini sezdi. Biroq bu hasad emasdi. Bu chin samimiy ishq og'rig'i edi. Dildorning nafis husni xuddi kechagina ko'rgandek olimning ko'z oldida gavdalandi. Olim o'zini ovutish uchun tokchaga qo'l cho'zib, qalin bir kitobni olib, parishon, dardchil varaqladi. Audio kitob. Oybek Navoiy.